bismillahir rohmanir rohim alloh taologa hamduu sanolarimiz suyukli habibimiz muhammad mustafoga salovotu salomlarimiz bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh muhtaram azizlar allohi qaza va jallaning marhamati ila siz azizlar bilan bugun ijtimoiy illatlar va uning muolajasi turkum suhbatlarida yana yuz ko'rishishligimizni nasib qilib turibdi haqiqatda ham ko'p ko'p ijtimoiy illatlarni <laughs> guvohi bo'lib boryapmiz va asta sekinlik bilan ushbu ijtimoiy muammolarni muolaja qilib borishlikka <laughs> harakat qilyapmiz alhamdulillah jamiyatimizda yashayotgan har bir mo'min musulmon ushbu vatanning har bir jonkuyar fuqarosi yurtimizdagi ijtimoiy illatlarga ijtimoiy muammolarga befarq emasligini ko'rsatib kelmoqda ayniqsa keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlar erkinligi yo'lga qo'yilib yurtimizda so'z erkinligi va axborot erkinligi bemalol bo'lib qolgandan keyin juda ko'p illatlarni judayam ko'p kub, muammolarni guvohi bo'lyapmiz endi albatta biz ushbu turkum suhbatlarimizda mana shu muammolar haqida to'xtalib o'tishligimiz va bu muammo hammamizniki ekanligi va musulmon befarq bo'lmasligi va ushbu muammolarni ushbu illatlarni birgalashib bartaraf qilishligimiz lozimligi haqida suhbatlar qilib bormoqdamiz bugun sizlar bilan nafaqatgina bizni yurtimizda balki butun dunyoda rivojlanishni to'xtatadigan kelajakni zavoli baxtu saodatni yo'qqa chiqaradigan yoshlarni kelajakka bo'lgan umidini so'ndiradigan eng katta illatlardan bittasi bu e, korrupsiya haqida gaplashmoqchimiz ya'ni e, ta'magirlik halol luqmadan harom luqmaga o'tishlik gunohi haqida suhbatlashmoqchimiz dinimiz azizlar mo'min musulmon odamlarni halol yashashlikka halol tanovul qilishlikka halol turmush qilishlikka chaqiradi payg'ambarimiz alayhissalotu vassallam shu darajada bo'ldiki halollikni talab qilishlikni farz darajasiga chiqardi dinimizda rasulimiz alayhissalotu vasallamning hadislari bor u zot aytadilar imomi tabaroniydan rivoyat qilingan hadisda abdulloh ibn masud roziyallohu anhu rivoyat qiladilar rasulimiz alayhissallotu vasallam aytdilarki talabul halol faridatun ba'dal farida dedilar ya'ni halolni talab qilishlik farzdan keyingi farz ya'ni farzlarni ichiga qo'ydilar hamma farzlardan keyingi eng muhim farzlardan bittasi bu halollikni talab qilishlik musulmon odam halolni talab qilinadi utlubul halol deydilar halolni talab qilgin deydilar qayerda bo'lsa ham halollikka intiladi lekin bizni nazdimizda halol deganda uh, qur'onda ko'rsatib qo'ygan taqiqlangan harom narsalardan boshqa hamma narsani halollikka hukm qilishimiz mumkin ammo bir narsani esdan chiqarmaslik kerak biz uchun eng muqaddas eng halol luqma taom aytaylik bu non nonga hech kim shubha qilmaydi nondan birorta shubha topil hamma aytadi bu halol deydi ko'ziga surkib yeydi ammo lekin mana shu non agar harom yo'l bilan topilgan bo'lsa zero o'zi halol bo'lsada inson ichiga harom bo'lib kiradi alloh saqlasin demak nafaqatgina uni moddiy nuqtai nazaridan ya'ni o'zini unsurni o'zidan emas balki uni topilayotgan jihatiga ham katta e'tibor berishligimiz kerak bir kuni bir sahoba kelib payg'ambarimiz alayhialotu vasalamdan bir duo so'radilar aytdilarki ya rasululloh sollallohu alayhi vasallam manga bir duo qiling dedilar nima deb duo qilay degandilar duo qilib allohdan so'rangki mani duoyim qabul bo'ladiganlardan bo'lib qolay dedi ya'ni man nima duo qilsam alloh mani duoyimni qabul qilsin deyaptilar qarang so'rayotgan narsasini qanday qandaykam zo'r narsa duo qilsangiz u duoyingiz qabul bo'lib qolsa va shuni duosi qabul bo'lgan zot payg'ambarimiz alayhissalotu vassallam allohdan so'rab bersalar shunda rasulimiz alayhisalotu vassallam mayli men ollohga shunday deb duo qilaman ammo bunga o'zing yordam ber dedilar nima qilay dedilar luqmangni halol qil dedilar bilginki kimning jismiga harom luqma kirarekan uni qirq kun duosi qabul bo'lmaydi dedilar olloh o'zi saqlasin bugun duolarimiz nega qabul bo'lmayapti nega ollohga nima so'rasak ham ijobat bo'lmayapti deb noliymizu yeayotgan taomimizga yashash tarzimizga qaramaymiz mana bu narsa o'sha duolarni qabul bo'lmasligi ham insonni borgan sari qalbini qorayib ketishligi ham hayotida baxt topa olmayotganligini hammasini taxtida zamirida mana shu haromdan hazar qilmaslik yotar ekan mana bu narsadan qochishimiz kerak shuning uchun ham e, dinimiz e, insonlarni halollikka halol mehnatga peshona teri bilan tirikchilik qilishlikka chaqiradi tamagirlikdan birovni qo'liga qarashlikdan birovlarni zulm qilib ularni botildan mablag'ini dunyosini yeyishlikdan qaytaradi mana bu narsadan juda ehtiyot bo'lish kerak korrupsiya nima degani o'zi korrupsiya o'zini vakolat doirasidan tashqari vakolatida bo'lmasdan turib boshqalardan tamagirlik bilan uni mablag'ini o'zlashtirib olish poraxo'rlikni rishva deb ataydilar rishva bu eng katta gunohlardan bittasi Bunun hiç kandı yol yok. Bunu her kança hareket kılıp yol top olmayımız. Çünkü bu Kur'an'da itildi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tamamından itildi. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de itildi ki es Ya eyyuhal lezine amanu la ta'kulu anvalakum beynekum bil batil illa an takuna ticaretan an taradin minkum ve la tektulu anfusakum inna allaha kane bikum rahima sadakallahu l-azim. ushbu oyati karimada olloh barcha mo'minlarga nido qilib ey mo'minlar bir birlaringizni mollaringizni botil yo'l bilan yemanglar bir biringizni o'zaro rozilik bilan qiladigan tijoratingiz bo'lsa mayli ammo boshqa holatlarda yemanglar ya'ni albatta o'zingizni o'zingiz o'ldirmang albatta alloh sizlarga rahmlidir deydi oyatni davomida alloh taolo haromdan botildan yemaslik faqat tijorat orqali yeyishlikni aytib insonni o'zini o'zi joniga qasd qilishligni ham mana shunga qo'shib ketishligida ham bir ajib uh, bizga hikmat bor o'zingizni o'zingiz o'ldirmang deb ketyapti olloh oyatni davomida demak mana shu qattiq gunohlardan bittasi bir birini molini botil yo'l bilan yeyishlik qanaqa qilib bo'lsa ham u xoh ha, u tarozidan urib qolib yesin xoh poraxo'rlik qilib yesin tamagirlik qilib yesin nima qilib yesa ham rozi qilmasdan birovni molini neyayotgan bo'lsa u botil yo'l bilan yeyapti va uning uchun albatta qiyomatda allohni huzurida javob beradi albatta bir kuni bu dunyodan hammamizni o'tishimiz bor azizlar bir kuni ollohni huzuriga ro'paro bo'lishligimiz bor bu dunyoda hech kim mani ko'rmayapti hech kim bilmayapti odamlarni ko'zini aldab o'tib ketyapman qonunni chetlab o'tib ketyapman boringki ana tanish bilishim bilan hamma narsani hal qilib ketyapman deb o'ylashimiz de mumkin ammo qiyomat qoyim bo'lganda bunday qilolmaymiz olloh haq azza va jalla bizni oldimizga kitobimizni qo'limizga berganda hamma narsa yozilgan bo'lganda unda dod deb qolamiz hech narsa qila olmaymiz mana shu kuni bir birimizni haqqimizni bermasdan turib olloh bizni hisob kitob qilmaydi kimda nimani haqqini kimdan zulm qilib olganmi haqqiga tajovuz qilib olganmi hammasini alloh taolo qaytaradi uni savobidan olib beradi savobi bo'lmasa narigi haqdordan gunohidan olib bu zolimga berib qo'yadi natijada u dunyoda qanchalik biz uchun bir satr bo'lsada yozilingan savob muhim ekanligini bugun ko'z oldimizga tasavvur qilsak qanchalik ahvolimiz voy bo'lishligi aniq shuning uchun albatta biz e, bugungi kunda mana shu narsadan o'zimizni saqlashligimiz botil yo'l bilan e, pul topishlikdan ehtiyot bo'lishligimiz kerak payg'ambarimiz alayhialotu vassalam mana shu pora olishlik pora berishlik haqida juda judayam qattiq hadislari bor savbon roziyallohu anhu quyidagi hadisni aytadilar u zot xabar qilib aytadilarki رسول الله الله صلى lana rasululloh sallallohu alayhi vasallam arroshi val murtashiya varoisha yani dedilar rd imom ahmad rivoyat qilgan ushbu hadisda tobon roziyallohu anhu aytyaptilarki payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam quyidagilarni la'natladi dedilar ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vassallam la'nat aytdilar kimlarga quyidagilarga arroshi roshidi val murtashiya pora beruvchini ham pora oluvchini ham va o'shalarni o'rtasida vositachilik qiluvchini ham la'natladi dedilar olloh bizni kechirsin mana shu uchalasidan bittasi bo'lib bu qolishimiz bugun jamiyatda ko'paydi yo biz doim oluvchini la'natlaymiz e u poraxo'r deymiz lekin o'shani poraxo'r qilayotgan biz o'zimizku gapirsak jamiyat shunday deymiz yo'q azizlar agarki siz men hammamiz ollohdan qo'rqib mana shu hadisdan aytilgan la'natdan qo'rqib berishdan ham to'xtasak vositachilik qilishdan ham to'xtasak poraxo'rlik yo'qoladi endi qarang bu hadisga e'tibor beradigan jihatimiz la'natlayaptilar payg'ambarimiz alayhissalom la'nat so'zi bu juda yomon kitoblarda keladiki ki, bir voqeani keltirishadi imron ibn husayn roziyallohu anhu aytadilarki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan bir safarga chiqqan edik shunda bir ayol tuyasini la'natlab la'natlabuordi deydi e la'nat deb aytib ayti payg'ambarimiz alayhissalom <laughs> birga ketayotib tuyasiga la'nat aytib yubordilar shunda rasulimiz alayhissalom haligilar to'xtatdida bu tuyani ustidan yuklarini olinglarda tuyani qo'yib yuboringlar u malun um bo'ldi ya'ni la'natlangan e, jonivor bizni ichimizda yurmasin dedi chiqarib yubordi imron ibn husayn roziyallohu anhu aytadilarki man o'sha tuyani keyin nechi marta ko'zim tushgan hech kim o'shani ustiga narsa qo'ymagan bu mau um, la'natlangan deb deydi aslida bu yerda payg'ambarimiz alayhissalom tarbiya uchun qildilar la'natlash qanchalik yomon ekanligini ko'rsatdilar bizga ammo biz yuqoridagi aytgan hadisda endi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari la'natlayaptilar endi tasavvur qiling qanchalik og'ir bo'ladi kimni pora oluvchini pora beruvchini uni orasida vositachilik qiluvchini la'natladilar payg'ambarimiz alayhissalom malun bo'lib qoladi bunaqa odam shuning uchun bu narsadan o'zimizni to'xtatishimiz kerak har qancha yo'l qidirmaylik bu hadiya xalqimizda shunaqa gap bor o'zi rozi bo'lib berdi o'zi rozi bo'lib beryapti ko'nglidan chiqarib beryapti bunaqa gap yo'q dinimizda hadiya harom emas hadiya halol payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam bir birlaringizga hadiya berib turinglar bir biringizni yaxshi ko'rasiz deganlar hadiya berish yaxshi payg'ambarimiz alayhisalotu vassallamga hadiyeler hadiyalar berilgan hadiyalarni qabul qilganlar ammo hadiyani rishvadan ya'ni poradan farqi hadiya berib uni evaziga u odamdan hech narsa kutmaydi hech narsa talab qilmaydi shunchaki hadiya beradi yaxshi ko'rganidan do'st bo'lganidan hurmat qilganidan muxlis bo'lganidan yoki ya yaxshi ko'rib o'sha odamni ehtiromidan yo duo olish ma'nosida hadiya beradi tamom u odamdan hech narsa umid qilmaydi endi bu hadiya ammo lekin o'zi zulm qilib o'zi qiynab uni orqasidan uni rozi qildim hadya qildim deyishlik bu faqatgina shaytonni yo'li xolos shayton vasvasa qilyapti jamiyatni rivojlanishdan to'xtatadigan yani, eng katta narsa eng katta illat mana shu korrupsiya shu yo'q bo'larkan ana bunda rivojlanadi hamma narsa o'zini egasini qo'lida bo'ladi hamma ollohdan qo'rqib ishlasa butun rivojlangan jamiyatlarda ko'radigan bo'lsak o'sha korrupsiyani tag tomiri bilan qo'porib tashlashga qilingan harakatdagi davlat jamiyat rivojlanadi bugun davlatimizda yurtimizda o'sha korrupsiyaga qarshi juda katta harakatlar bo'lyapti alohida bir korrupsiyaga qarshi tashkilotlar ishlayapti davlat tashkilotlari ishlayapti hamma ishlayapti modomiki agar jamiyatdagi hammamiz payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam yuqoridagi aytgan hadislariga amal qilmas ekanmiz buni olmaymiz ollohdan qo'rqishligimiz pora bergan ham olgan ham vositachilik qilganga ham rasulullohni la'nati bo'lsin degan hadisni bugun hayotga tadbiq qilar ekanmiz shundagina biz mo'min musulmonlar bu illatdan qutulamiz va albatta yurtimiz obod bo'ladi va albatta bola chaqamizga berayotgan o'sha luqmamiz halol bo'lsa ulardan buyuk insonlar chiqishini umid qilamiz imom buxoriy hazratlarini imom buxoriy bo'lishiga nima sabab bo'lgan ollohni bergan ilmi zakovati salohiyati bu alohida bir masala o'zlarini harakati lekin esimizdan chiqarmaslik kerak ota onani juda katta xizmati bor eng birinchi otalarini buni bugun e'tirof qilishimiz kerak imom buxoriy hazratlarining otalari olamdan o'tayotganlarida vasiyat qilgan ekanlar man qoldirgan mablag'larimni bola chaqamni ilmiga sarflang mana shu qoldirgan merosim bilan farzandlarimni o'qitinglar man sizlarni ishontirib aytamanki qoldirayotgan mablag'imni bir tiyinida ham shubha yo'q degan ekanlar bir tiyinida ham halolligiga shubha yo'q degan ekanlar ya'ni bu halol birortasida shubha yo'q va mana shuni bolalarimni ilmiga sarflang dedilar endi onalari esa to'xtamay farzandlariga duo qilib turdi mana shu halol luqmani yegizdirib demak bugun oila rahbari bolasiga halol luqma berarkan onasi duo qilib turarkan imom buxoriyga o'xshagan buyuk zotlar chiqadi o'tgan allomalarimizni hammalarini o'sha yegan oziq ovqatida juda katta hikmat bor bugun biz bola chaqamizga vazifamiz nuqtai nazaridan beryapmizu ammo lekin ertaga buni halol qilib bermaydigan bo'lsak biz kutgan natija chiqmay qolarkan alloh bizni kechirsin kelajakda bolalarimizni yaxshi inson bo'lishligi olim bo'lishligi yurtini sevadigan fidoyi bo'lishligi bugun bizni berayotgan taomimizga bog'liq vaqtincha dunyo rizqini bersa qanday bo'lsa ham topadi alloh boy qilsin badavlat qilsin halollik bilan tirikchilik hammaga kerak man so'zimni bir forsiy bayt bilan yakunlamoqchiman aytadilarki zindagi omad baroyi bandagi zindagi bebandagi sharmandagi ya'ni tirikchilik hamma bandalarni boshiga kelgan narsa ammo shu tirikchilik deb bandachilikni esdan chiqarib qo'yishlik bu sharmandalik bandalikni ollohni bandasi ekanligimizni esdan chiqarmaslik kerak ya'ni haromga intilmaslik kerak halol bilan halollik bilan inshaalloh tirikchiligimizni o'tkazsak ana o'shanda baraka bor yuz so'm haromdan ko'ra bir so'm topgan halolning barakasi ko'proq bo'larkan mablag'ni kattaligida emas oz bo'lsa ham uni halolligida uni barakasida ekan alloh mablag'imizga dunyoyimizga baraka bersin qilayotgan har bir harakatimizni alloh taoloni rizoligi uchun o'ylab qiladigan bo'lsak inshaalloh bu korrupsiya degan illatdan hammamiz qutulib ketamiz hammamizga ham alloh insof bersin tafiq bersin oilalarimizni farzandlarimizni rushdek hidoyatlik va quvvat iymonlik taqvolik halol luqmalik qilgan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh